assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun sizlar bilan dorivor o'simliklar yetishtirish texnologiyasi fanidan ma'ruza mashg'ulotini olib boramiz bugungi mavzu sho'r yerlarda dorivor o'simliklarni yetishtirish texnologiyasi bugungi mavzudan kelib chiqib quyidagi rejalar bo'yicha olib boramiz birinchi reja shirin miya ya'ni o'simligining bioekologiyasi shirinmiya o'simligi xomashyosining inson organizmi uchun foydali xususiyatlari uchinchi reja shirin miya o'simligini ko'paytirish usullari bizga ma'lumki respublikamiz hududida shirin tipik to'qay o'simligi hisoblanib asosan sirdaryo va anmidaryoning quyi qismlarida ko'proq uchraydi shirin polikarp poliar o'simlik qoyalari yaxshi rivojlangan bo'lib silindrsimon tuzilishga ega boya yog'ochlangan bo'lib balandligi bir yuz ellik bir yuz oltmish santimetr ba'zan uning balandligi to'qqay sharoitlarda ikki yuz santimetrgacha va undan ham ortiq bo'lishi kuzatilgan sho'rlangan tuproq sharoitida bu ko'rsatkichlar ellik yetmish sakson yetmish yetmish santimetr atrofida qayd etiladi barglari murakkab tuzilishga ega to'rt sakkiz juft bargchalardan iborat bo'lib poyalarda ketma ket joylashgan barg uzunligi 11-18 o'n sakkiz santimetr bargchalari tuxumsimon elifsimon atroflari butun tuklangan uzunligi 3-5 santimetr kenligi 2-2,5 yarim santimetrni tashkil etadi gullari oq binafsha rangli bo'lib changchilari yirik og'ir kuchli nektor ne, ajratuvchi bo'lganligi sababli asalari va boshqa hasharotlarni o'ziga jalb qilish xususiyatiga ega hrmiyaning toy, yer ustki qismlari hayvonlar uchun to'yimli ozuqa sifatida foydalaniladi ya'ni poya tarkibida o'n bir o'n sakkiz foiz protein o'n o'n besh foiz oqsillar uch butun o'ndan uch to'qqiz butun o'ndan bir foizgacha yog' va boshqa foydali birikmalar mavjud yer ostki qismi po'stlog'i jigara rangli ildiz va ildiz poyalardan iborat bo'lib uzunligi bir yuz sakson ikki yuz santimetr atrofida qayd etiladi ildiz va ildizpoyalarda geliserizin kislotasining miqdori 3% dan 24% gacha, foizgacha glyukoza sakkiz foiz saxaroza o'n kraxmal o'ttiz kletchatka 24% ni tashkil qiladi suvda ekstraksiyaga uchraydigan moddalarning miqdori 43% gacha yetadi respublikamizdan shirin xom ashyosi aqsh buyuk britaniya germaniya yaponiya koreya kabi rivojlangan mamlakatlarga hozirgi kunda eksport qilinmoqda ta'kidlash joizki bu o'simlik tuproq sharoitiga talabchan emas yer ostki suvlar yaqin qayta shug'ullangan qishloq xo'jaligi aylanmasidan chiqib qolgan maydonlardan yetishtirib yuqori iqtisodiy samaradorlikka erishishimiz mumkin hisoblanadi bundan tashqari yerlarning melorativ holatini -mel yaxshilash ham shubhasiz ahamiyatli hisoblanadi hozirgi kunda shirinmiya o'simligini tibbiyotda quyidagi ko'rinishda foydalanib kelinmoqda mana ko'rib turganingizdek mas yoki bo'lmasa o'sha preparatlaridan tabletka ko'rinishida hozirgi kunda aholimiz har xil kasalliklardan foydalanib kelinmoqda shirin miya xalq tabobida qo'llanilishi qadimgi eramizdan avvalgi 3 asrda bitilgan xitoyning o'simliklar haqida kitob asarida ham keltirilgan bo'lib chin yurtining tabiblari uni birinchi turdagi dorivor o'simliklar sirasiga kiritishgan hamda barcha damlama va surtmalarga qo'shishgan chunki shirin miya dorilar ta'sirini bir necha bor kuchaytiribgina qolmay inson tanasiga tashqaridan kiritilgan zaharlar kuchini kesuvchi vosita bo'lib ham xizmat qilgan orta asrlarning mashhur olim va tabibi buyuk bobokolarimiz abu ali ibn sino o'zining davolash amaliyotida shirin yer osti qismlaridan juda keng miqyosda foydalangan jumladan oshqozon ichak yaralarini o'pka va nafas yo'llari kasalliklarini davolashda shuningdek peshob haydovchi dorivo vosita sifatida ishlatgan shuningdek shirin miya qamrab oluvchi balg'am ko'chiruvchi va ish ich yurgizuvchi xususiyatlari bilan mashhur uning balg'am ko'chiruvchi xususiyati o'simlik tomiridagi mavjud lsizin moddasiga juda ham bog'liq hisoblanadi shirinmiya o'simligi asosan uch xil usul bilan urug'idan ildizpoyalardan va ko'chat yetishtirish orqali ko'paytiriladi birinchi usul urug' sepish bilan amalga oshiriladi buning uchun agrotexnikasi to'g'ri yo'lga qo'yilgan kuzda yaxshilibyorlangan begona o'tlardan tozalangan molalangan jizzellangan tekislangan maydonlarni tanlanishi talab etiladi tayyorlangan maydonlarga oraliq 70 sm qilinib egatlab olinadi va urug'lar 1-3 sm chuqurlikda ekib chiqiladi ekish urug' ekishni kuz va erta bahor oylarida yordamida amalga oshirish mumkin gektar hisobiga 4-5 kg urug' ekiladi urug' ekilgandan so'ng maydon sug'oriladi va maysa hosil bo'lgunga qadar tuproq yuza qatlami nam holatda saqlab turinishi kerak tuproq harorati o'n gradusdan oshishi bilan maysalarning unib chiqishi kuzatiladi maysalar asosan yigirma yigirma besh santimetrga yetilishi bilan qator oralariga ishlov beriladi vegetatsiya davomida o'simlik maydoni sakkiz o'n martaba sug'oriladi har ikki uch marotaba sug'orishdan so'ng kultivatsiya o'tkaziladi va qator oralariga ketmon bilan ishlov berishimiz ham mumkin bo'ladi ammo sho'r yillarda bir yarim ikki foiz ya'ni urug' unumchaligi anchagina pastligini inobatga olinsa shirinmiya urug'ini ko'kartirib sanoat ahamiyatga ega bo'lgan ekin maydonlarini barpo etishimizda bir muncha qiyinchiliklarga uchrashimiz mumkin bo'ladi bu ekishdan tashqari yana qalamchi usulimizda ham ko'paytirib yetishtirishimiz mumkin bundan tashqari uchinchi usul bunda avval o'z tuproqda urug'ini ekib ulardan ko'chat yetishtirish so'ngra uni sho'r tuproqli yerlarga ko'chirib o'tkazilish orqali amalga oshiriladi jumladan bir vegetatsiya davrini o'tagan ko'chatlar sho'r tuproqlarga ko'chirib o'tkazilganda ularning o'sib rivojlanishi va saqlanishi yetmish sakson foizni tashkil qiladi ekilgan maydonlarda o'simlik holatiga qarab agrotexnik chora tadbirlar amalga oshiriladi va birinchi yili olti sakkiz martacha vegetatsiya davomida sug'oriladi hamda parvarish qilinadi o'simlik vegetatsiyani ikkinchi yildan boshlab sug'orish me'yori tuproq sharoitiga qarab kamaytirib boriladi mana ko'rib turganimizdek o'simligimizning o'sib rivojlanish davri va undan tashqari ildiz poyalarda mana yana qo'shimcha ravishda chirimmiya o'simligi yetishtirilyapti ildizpoyalarning rivojlanishi ham mana keng qamrovli tuproq yuzasida juda o'suvchi o'simlik hisoblanadi vegetatsiyaning to'rtinchi beshinchi yildan boshlab xom ashyo yetiladi sanoat ahamiyatiga ega bo'lgan xom ashyo ildiz va ildizpoyalardan iborat bo'lib po'stlog'i jigara rangli ichki qismi to'q sariq rangli o'ziga xos hid va o'ta shirin tangga ega hisoblanadi gektaridan sakkiz o'n tonna davlat standart talablariga mos keladigan yer osti qismi va ho'l holatda yigirma 20 yigirma besh tonna to'yimli oziqqaboq yem xashak mahsulotlarini yetishtirish mumkin o'simlik o'simlikning yer ostiga qismi asosan ellik santimetr chuqurlikdan qazib olinadi tuproqlardan tozalanib quritiladi maxsus mexanizmlar yordamida zishlab bog'lanadi va ustiga yoril'iqlar yopishtirib xomashyo quruq omborxonalarda saqlanadi saqlanish muddati 3 yilgacha bo'lishi mumkin xulosa qilib shuni aytishimiz mumkinki qimmatli xoma ashyo o'simligi hisoblanis shirin miya ekin maydonini barpo etishda işte, poya va ko'chat usullarini qo'llash maqsadga muvofiq hisoblanadi hurmatli talabalar bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz shulardan iborat edi. Xo'p, e'tiboringiz ed ed uchun rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar